Nikoh uzugini taqayotganda yerga tushib ketsa bo'lmasmish. Nikoh uzugi bilasizmi qayerdan kirib kelgan? Biz islom dinida nikoh uzugi umuman daxli yo'q narsa. Birinchidan erkak kishiga tilloq narsa harom bo'ladi. Ikkinchidan qanaqasiga nikoh uzugi bo'lishi mumkin? Faqatgina o'sha ayol kishiga podarka qilib, erkak kishi, hamiyatli erkak ko'pchilikni taqmaydi xotiniga uzugini. Uyda, o'zi mashinada olib ketayotganda mana deydi, tizzalab berilmaydi uzugini. Ayolga tizzalanmaydi. O'sha boshidan berib qo'yilyapti ayolga. Hali hozir Yevropadan ommaviy madaniyatdan o'rganyapti, bilasizlar, sevgisini shuna izhor qiladi. Ko'pchilikni ichida o'zicha ular uchun bu bir nima deydi, bir mo'jizadek. Bitta tizzalanglar, bunday idishdagi uzugini beradilar, bo'ldi. Shu eng zo'r baxt shu ular uchun. Bizda eng zo'r xariblik shu biz uchun.